Mani qo'shnimni o'toqdori urgan palidan man ko'rib, biza попробовать qilib ko'ryapmiz. Ana manga urgan palga mana shu o'toqlar bitta qolmay qurigan, kuydirib tagigacha kuydirib tashlagan. Lekin mana qo'shnim mandan bir hafta oldin o'toqdori bergan edi. Mana qo'shnimni sholisiga mana kudillalari turibdi. Bilmayman qanaqa dori bergan lekin bular. Lekin men eshitganimki o'g'lidan kombe siros dori sepganmiz deb eshitganim. Lekin mana kurmak dillalar turibdi. Olgan bo'lsa 20%, 30% olgan. 100% nagripdagi. 100% olmagan. O'tog'i turibdi mana aka, qo'shnimnikini. Mana mani palimni ko'ringlar. Mana. Mana mani palimga biron o'toq, kurmak, dilla mana yo'q. Zar. Mana sholidan bo'lak hech nima yo'q. Mana ko'ringlar. Bemalol mana aka, sholidan bo'lak birorta narsa qolmagan. Mana sholi, xolli sholi qolgan. Hatto bitta o'toq qidirib topolmayapti. Mana qamishni olgan. Hatto mana qamishni Zar, ko'ryapsizlar, zar qamishni urib tashlagan. Zar ko'ryapsiz. Mana qamishgacha olgan o'toq dori. Shunday, mana qo'ni qo'shnilar bilan ikkalamizni sholimizni farqi osmon bilan yercha farqi bor. 100%. O'toq dori osmon bilan yercha farqi bor. Mana qo'shnim urgan bir hafta oldin urgan. Mandan 7 kun oldin urilgan o'toq dorisi. Mana pali qo'shnim palini ko'ryapman, dillalari, kurmaklari turibdi, lekin mani palimda bitta o'toq yo'q. Hattoki qamishgacha olgan. Qamish. Mingdan ming rahmat shu firmaga. Sog' ol.